yerden doğru gittik. Hop. Bitta maşina to'xtadi, keyin o'tib ketdik. Buni sir to'xtatib turgandim, to'xtamadi, men chiqib ketdim. Hop, sizni mana avtomashina turtib ketyapti, to'g'rimi? Qattiq jarohat olmadingizmi? Lekin yiqilib tushdingiz. Men ko'zimda o'ngida bo'ldi shu holat. Sizda men oyog'imga tegdi bittasiga, shuncha yiqildim. Siz mana shu yerdan o'tish mumkinmi, mumkin emasmi? Mumkin emasligini bila turib nimaga o'tdingiz? Mana ko'rdingizmi, sizda hozir mashina turtib ketdi, to'g'rimi? To'g'rimi? O'zingiz uchun qanaqa xulosa chiqardingiz? Singlim, butun respublikada mana shu noto'g'ri o'tayotganligi uchun piyodalarni avtoavariyalar bo'lyapti, piyodalar vafot etyapti. Tushundingizmi? Hozir diqqat piyoda tadbiri bo'lyapti respublika miqyosida. Siz bo'lsa mana televideniyada ko'rsatyapmiz, gazetada ko'rsatyapmiz, internetda ko'rsatyapmiz. Ya'ni noto'g'ri kesib o'tyapsiz, mana qarang bitta haydovchiga muammo qilib beryapsiz. Muammo qilmayman. Muammo-ku bu, agar hozir sizga bir narsa bo'lganda nima bo'lardi? O'zingiz uchun xulosa chiqardingizmi? Ana dugonangiz ham xulosa chiqardingizmi? Endi hech qachon belgilanmagan joydan o'tmang. Qarang, mana shu ozgina yursangiz piyodalar o'tish joyi bor. Mana xohlasangiz mana bu yerda piyodalar o'tish joyi bor. Ana ko'rsatib qo'yib. Lekin bu yerdan o'tsangiz mashina yomon holat bo'ladi. Tushuntira oldimmi? Hozirgi holat bo'yicha men to'xta olmadim. Agar men to'xtagan taqdirda men orqamdan birontasi kelib urganda, men fuqaro bosib ketishim ham mumkin edi. Fuqarolar belgilanmagan joydan, harakat qatnov qismi ko'p bo'lgan joydan bo'ysunmasdan yugurib o'tishining oqibatiga mana hozir men bir fuqaroni salgina tan jarohat yetkazib qo'ydim. Sizlarga ogohlantirish berib aytaman. Hammalarni ogohlantiraman. Iloji boricha pishiqot bor joylardan ogohlantirish belgilariga qarab harakatlanishlarini so'rayman. Chunki yo'lda har qanday qatnov qismidan o'tish bu hayot uchun xavfli, ham inson o'zi sog'lig'i uchun ham bu xavfli narsa.